بوی عطر سبزی ریحان ها از یم یشه گلر افاره منه بو ریحانلرنی کورین به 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 این خوشهاش که دست میزنی قول اروشینگیز بلن خده آلمنو تتده اصل هرلر و کپلکلرن و اوزگه را میتده رنگلر خم turlicha. Bu yer havosining ham ifori o'zgacha. Ibn Sino tug'ilgan zamin havosi. Havoi zodruz Ibn Sino. Filsuf, tabib, hamma chizdon. Faylasuf, tabib va yana ko'plab xislatlar sohibi Ibn Sino. 980-yilning avgust oyida mana shu yerda dunyoga kelgan. Ammo Buxoro bu kabi ulug' zotni yetishtirgan Afshina shaharchasi qanday maskan edi? Buxorodan uzoq bo'lmagan Afshina qishlog'i mana bu xaritada aks etgan. Afshina. Nazik 100 kilometr inja qadimiy. Bu shahar yaqinida jahondagi eng qadim dorixonalardan biri bo'lgan. Bu ana shu qadim dorixonaning maketi. Ayni ana shu yerda davo ishlab chiqarish jarayoni kashf etilib, shu kabi yirik dorixonada o'sha vaqtda, ya'ni taxminan Sosoniylar saltanati yillarining oxiri, mintaqaga islom dini kirib kelganining ilk yillari davrida turli dori-darmonlar yasalgan. Ya'ni Buxoro va uning yon atrofida tibbiyotni o'rganish uchun boy bir zamin mavjud edi. Dori-darmon ishlab chiqish uchun ishlatilgan mana bu o'ta qadim zarif idishlarga qarang. Ibn Sino ana shu kabi tibbiyot ilmlari taraqqiy topgan bir fazoda dunyoga kelgan. Ularni sinchkovlik bilan o'rganib, rivojlantirib, yangi bosqichga ko'targan va shu tariqa tib qonunlari silsila kitoblarini yozgan. Bugund on nobig'i Abu Ali Husayn Ibn Sino. Aytishlaricha, Abu Ali Husayn Ibn Sino musiqaga ham qiziqqan. Musiqa haqida kitoblar ham yozgan. Va aytishlaricha, bizda kamoncha deya yuritiluvchi musiqa asbobi, ya'ni g'ijjakni u ixtiro qilgan. Hats misana illat marg Ibn Sino vaziyati g'ovarishish bude boshe. Ibn Sinoning qanday vafot etgani haqida turli qarama-qarshi ma'lumotlar mavjud. Aytishlaricha, umrining oxirida uning sog'lig'i yomonlashib, taomni hazm qilish muammolariga yuz tutadi. Turli kasalliklardan, ayniqsa me'da xastaliklaridan azob chekkan. Shunda u o'zini o'zi davolashga kirishadi. Kuniga bir necha bor, 8 marotabagacha oshqozon ichaklarini yuvishga majbur bo'lgan. Balki ana shunday qat'iy amallar uning o'limiga sabab bo'lgandir. U o'sha vaqtda istiqomat qilgan Isfahondan hamrohlari bilan Hamadon shahri tomon yo'lga chiqqanda qilingan hamma muolajalar befoyda ekanligi ma'lum bo'ladi va darmonlardan voz kechadi. Va nihoyat olamdan o'tadi. Ba'zi manbalarda olamdan o'tganida 57 yoshda bo'lgan deyilsa, boshqalarda 58 yosh deb aytilgan. Hamadon shahrida dafn etilgan va u yerda maqbara bino qilingan. Mana bu yerda o'sha maqbaraning maketi bor. Lekin qiziqi shuki, Ibn Sinoning Hamadondagi qabridan xok olib kelinib, mana bu yerda uning tavallud topgan joyida ham tib dahosi uchun maqbara qurilgan. Bu maqbaradan ilm-fan osmoni tomon nur taralib turganday. Xok betobi be osmoni ma'rifat donish. Nuri az xok Abu Ali Husayn ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Ali ibn Sino. Biz ham bu yerda o'tirib Ibn Sinoni yod etamiz. Va yod etamiz Ibn Sinoni.